Endi 3-chi insight. 3-chi insight sotuv do'konlaridagi eng qimmat joylar korzinka bo'ladimi, makro bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Eng qimmat joylar bu odamni ko'zini tengligida barobaridagi joy va qo'li bemalol yetadigan joy hisoblanadi. Ko'rgan bo'lsangiz, eng qimmat brendlar o'sha odamni ko'zi barobarida turadi. Pole zrenaga. Qolgan mayda-chuyda arzon brendlar pastda yoki tepada bo'ladi. E'tibor qilganmisiz shunga hech? Bir bor e'tibor qiling, har doim tepada hali pampersa turadi. Pachka-pachka. Kofelarni oling. Hali o'sha Nescafe bo'ladimi, Yakobsmi, o'sha pole zrena qatori turgan bo'ladi. Kolalarni ko'ring, eng qimmat brendlar mana shu joyda bo'ladi. Qo'lingiz bemalol yetadigan joyda bo'ladi. Egilishingiz ham mumkin emas, pastga qarasangiz mayda chizlar bor, arzonlar bo'ladi. Shunaqa narsalar kuzatiladi. Eng qimmatlari o'rtada. Hozirga yaqinda pastda, suyumiz pastda supermarketga tushsam, yonidagi anaqa DNA keladi, o'zini sotgan tepada ham ketadi. Keyin boshqasi keladi, bilis keladi, o'zini sotgan tepada ham ketadi. O'sha aytganingizdek ko'zda. Shunday. Doim yarishtiradi, mana shu ko'z anaqasi. Harakat to'xtamasdan. Doim. Shunaqa. To'xtilganlar. Ya'ni oziq-ovqat bo'ladi, umuman sotuvda siz narsangiz bo'lsa, agar sotuvchi u narsani bilmasa, shu joyga taxlating demoqchiman. U joy o'zi asli qimmatroq yurish kerak boshqa joylarga nisbatan. Buni odatlar nima ta'lim joyi bor? Akalar, sizga dastupni narsani qilishingiz oson bo'lar ekan. Tushunyapsizmi? Mana masalan, yaxshi odat shakllantirmoqchimisiz, o'shanga olib boradigan yo'l oson qilib qo'yishingiz kerak. Krossovkangiz haligi eshikni bunaqasiga ochganingizdan keyin yana bunaqasiga ochganingizga hech qanday yo'q, xuddi 100 dollar narsadek sen hisob qo'ymasdan ochiq ertalab turib yurib ketishga oson bo'lishgan. Qur'on Karim yodlamoqchimiz, lavhingiz o'tiradigan joyingiz lojibarcha qulay joyda ko'rinib turadigan bo'lish kerak ekanda. Xuddi shunaqa. Yomon odatlarda esa teskari berkitib qo'yish kerak ekan. Ko'rinmaydigan joyga alik qo'yish kerak ekan. Qanchalik siz yomon odatlarga olib boradigan yo'lni qiyinlashtirsangiz, yaxshi odatlarga olib boradigan yo'llarni osonlashtirsangiz, bundan voz kechsiz va bunga intilishsiz osonroq bo'lar ekan. Men misol bilan aytaman. Xo'p. Bitta yaxshi narsa bor. Oddiy misol qarang. Patronlarning yig'ilishini dunyoning uch chekkasiga qilib qo'ysak, juda borish qiyin bo'ladigan bo'lsa, birinchi kun, ikkinchi kun ay bizni hurmatimiz hamma kelar u bukim. Shu necha yil birga bo'ldik. Lekin borgan sar bor-bor kamayib ketadi. Tushunyapsizmi? Qulay joyga qilsangiz, ko'payish oson bo'ladi. Endi siz hammani 2-3 xil krugi bo'ladi. Bir xil odamlardan hech voz kecha olmayapsiz, yo'q bo'lmasa shu hayotingizdan chiqib ketishni xohlayapsizmi? O'shalar bilan bo'ladigan maylisi uzoq qilib qo'yish kerak. Bir marta, ikki marta, uch marta qilsangiz, keyin o'zingiz siz haligi hayotingiz tark etib ketib qoladi-da. Yoki sizga haligi tushuntira oldim-a? Sizga yetib kelishini dasturni qilib qo'ymasligingiz kerak. Yoki siz xohlagan odamni haligi kontaktingizni dasturga qo'shish. Shunaqa yo'llar bor ekanda, kontakt nalajmen qilganda ham yoki krukni almashtirmoqchi yoki odamlarni almashtirmoqchi bo'lsangiz, juda ko'p shunaqa hintlar bor ekan.